Man Navoiy shahridan aynan Dilshod opani kurslarida o'qish uchun shuncha yo'l bosib keldim. Bugungi darsdan xulosam judayam ajoyib bo'ldi. Birinchi darsdan buncha narsa kutmovdim. Dilshod opani metodlari yoqdi, maydalab tushuntirib berishlari, birma-bir hamma sekretlarini aytib, xuddi o'zlarida qanday qo'llasalar, hech narsani yashirmay ochiqcha tushuntirishlari yoqdi. Allohumma barik, ilmlariga doim o'zini ustida ishlaydigan ayollar. Hammaga tavsiya qilaman. Man Xorazmdan keldim, ataylabdan Dilshod opani 43-поток ga o'qishga. Bugungi darsdan xulosam judayam yaxshi. Hijomat dilini tanlaganimdan bugungi birinchi darsni o'zidayoq yana bir marta amin bo'ldim to'g'ri tanlov qilganimga. Dilshod opani darsini va hamma narsani ochiqchasiga aytib darsni yetirib berishlari menga judayam yoqdi. Judayam xursandman. Man bir yildan beri hijoma ilmiga qiziqib, Dilshod opamni tanlab, Instagramda kuzatardim. Boshqa hijjomalarni ham kuzatardim. Lekin ularni ichidan menga Dilshod opamni dars o'tish metodlari, tushuntirishlari, umuman hech qanaqa sir yashirmasdan o'rgatishlari yoqqani uchun, ishlari yoqqani uchun bularga 43-поток da o'qishga bugundan keldim. Bugungi darsdan olgan taassurotlarim juda ham ajoyib bo'ldi. Birinchi darsdan biz o'zimizga hijoma qildik. Juda ham zo'r bo'ldi. Man hijoma dilni bir yildan buyon kuzataman. O'zim ekonomistman. Ayni damda PhD yoqlayapman inshaalloh. Meditsinaga qiziqishim kuchli bo'lganligi uchun va hijoma dilni Dilshod opani dars o'tishlarini Instagramda kuzatganman faqat. O'shandayoq menga yetib kelgan, что qanaqa dars o'tishlari. O'zim ham dars berganligim uchun qanaqa talabalarga, qanaqa o'quvchilarga yetkazib berilishligini ko'rib turib, o'qishga qaror qilib, mana bitta muolaja olganimdan keyin уже сразу yozilib ketdim birinchi kuni kelib. Darsdan taassurotlarim juda zo'r. Inshaalloh 10 kunni ichida professional darajada bo'lib chiqamiz deb umid qilaman, chunki ishonchim 200% komil. Chunki уже mana birinchi darsda izsiz hijoma qilishni o'rgandik. Man birinchi oyim bilan kelganimda o'zilarida hijoma oldim. Menga rosa yoqdi, izlari ham qolmadi. И o'shandan keyin Instagramlarini ko'rdim, qiziqishim ko'paydi. Keyin o'qishga keldim. Hozir o'zimizni qo'limizga qilib ko'rdik va o'qishga bo'lgan qiziqishim juda ham oshdi. Sizni tanlagan sabab, sizni opam o'qib ketgandilar. Ularni ishlarini ko'rib menga ham juda ham yoqqan. И siz hijoma qilishlaringiz, и sizni gapirish texnikalari juda ham yoqqan. Man rosa ham qiziqishim kuchaydida yana ham. И keyin o'zimizni hozir qo'limizga qilib ko'rganda вообще rosa xursand bo'ldim. Menga har taraflama ishlaringiz yoqdi.